Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli yurtdoshlar, kirgandan bir like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, shu miskindagi shu nacharlarning ishine keldik. Xudo xohlasa, shu yerda karish ishlari bo'lib turibdi. Shu videoni iloji boricha tarqatib, поделиться qilib berishlaringizni iltimos etamiz. Yarishlar o'rilib turibdi bu yerda. Угол lari ko'tarilib. Bu yerda yana xonalari xona bo'lmasdan bilinib boshladi bu yerlar, xudo xohlasa. Yo'lda gapiradingiz. Bu yerda yana ikkinchi xonasi bu. Кухня bo'ladi bu yer, xudo xohlasa. Yana bir xonasi bor. Bu yerine uzun koridor bu yer. Ehson qilaman deganlar bo'lsa, karta nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Qo'llaringizdan kelgancha ehson qilib nima bo'ladi iloji boricha. Xudo xohlasa, yana asta asta bitib boradir. Kelib ishlab yordamlashaman degan ustalar bo'lsa, kelaverasizlar. Odam topolmay turibmiz bu yerda. Odamlar pulini ham ishlamaydi-da hozir. Ha, Sardor? Odam topolmay turibmiz deyman. Odamlar pulini ham kelmaydi deyman. Gelsinlar. Evet. Odam topolmay turibmiz to'g'risi. 3 odam ishlab turibdi bu yerda endi. Qaysi birisini ishlaydi endi. Shu qarab turibmiz iloji boricha. Shundaylar shunday yordam etaman degan ustalar bo'lsa, Adam yok. ha, pulni odam yo'qda. Kelib shunday yordamlashaman, ko'maklashaman degan ustalar bo'lsa, yo'q, men pulini ishlayman desam hech gap yo'q. Ishlayveradilar. Shu iloji boricha shu videoni ko'rinadan ko'rgan bo'lsangiz, iloji shu videoni tarqatib, bir поделиться etib, like bosib, qo'llab-quvvatlab beringlar. Shu ehson qilaman degan odamlarga yetib boradi, ehson qilaman deb o'tirganlar bor. Kimga ehson etsam ekan, chatsam ekan deb. Shu iloji boricha qo'llab-quvvatlab beraveringlar yana. Yana bu yerda yana ateş ne deb turibdi, dil izhorlarni aytib turibdi. Endi shu bilan bugungi videomiz tamom. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.